Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Вообще sifatsiz, nechi pulga oluvdinglar buni? 75 ming nima edi? Kiydirib yuborishibdi. 15 mingdanmi nima edi? Xush kelibsizlar, kelinglar. Kelin, mehmonlar. Ha, xush kelibsizlar, kelinglar. Nima qarayotgandinglar? Manda hammasi original турецкий. Ah, voy, uzr. O'rganib qolman, xush kelibsizlar. Oyjon, oyimnikiga 3 kunga borib keling. Yo'q, bir kunga borasiz. Sizniki emas, maniki emas, o'rtasi 2 kun. 1 kun. Bor baraka 2 kun. Voy, boring, keting. Rahmat. Shu oyoq kiyimim qisvatdi-da. Ovuring, bu yana hali tashiydi. Voy, sizga nima? Voy, refleks bo'lib qolganda. Kelin, sizga yordamlashmoqchi edim. Kiyimimni alishtirib olay. Ha, bo'ldi, давай, almashtiring. Voy, boshqa xonani nazarda tutgandim. Voy, uzr, uzr. Odatda odat. Zo'r turdimi? Ha, чётко, yaxshi kunlardiki. Klient jo'natyapman deb o'ylama. Zebo, oq kiyimlarimni dabdalasi chiqib ketyapti-da. Sen bozorda ishlaysan, qayerdan sotib olsam bo'ladi? Voy, yangi sotib olish shart emas. Tog'oradagi qaynoq suvga atigi 9000 so'mlik bamidan ikkita dona solib, kiyimlarni solib 10 minut ivitib chayib tashlashsan bo'ldi, yep yengidek bo'ladi. Bering bu yoqqa. Kislorodli tozalovchi-ku Bavi mutlaqo Germaniya xom ashyosidan ishlab chiqarilgan O'zbekistondagi nomer 1 tozalovchi vosita. Voy, biram zo'r kelinsiz, e. Bozorchi kelin, barakali kelin ekan. O'zizga o'xshagan qiz yo'qmi? Kenjamga kelin qilardim. Bor, bitta shunaqasidan, o'zim родной singlim. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Assalomu alaykum. Ey, bu rostdan ham singlingizmi? O'xshamaydi, qop-qora bu. Endi man do'kon ichida savdo qilganman. Bu tashqarida quyoshda savdo qilganda shuncha qorayib ketgan.